Devam edemiz. Temir yol tarmağı da hafızlıkını təminləş maqsadıda POP Namangan Andijon temir yol tarmağını elektrləşdirish loyihasi doirasida xorijdan temir yollarını tuzatish to'g'irlashda samarali mashinalar olib kelindi. Muxbirimiz yangi texnikalar haqida batafsil ma'lumot beradi. Avstriyadan keltirilgan ushbu tuzatish to'g'irlash mashinasi temir yo'llardagi nosozliklarni aniqlash va bartaraf etishga mo'ljallangan bo'lib, undan yo'l qurilishida ham foydalanish mumkin. Bu texnika yordamida 1 soat vaqt mobaynida 1 kilometr yo'lni ta'mirlash imkoni mavjud. Ayni paytda biz temir yo'llarni tuzatish ta'mirlash mashinasini boshqaruv xonasidamiz. Aynan tuzatish ishlari mana shu yerdan avtomatlashtirilgan tizim orqali boshqariladi. Shu paytgacha Rossiyadan keltirilgan mashinalardan foydalanardik. Jarayon ko'p ish kuchi talab qilinadi. Mashinalarni ishlatadigan 5 kishi, 6 kishigacha ishlatardi. Undan tashqari bu mashinalarni olib kelish, olib ketish holatlari juda qiyin ahvolga solardi. O'zi yurmasdi albatta. Mana bu mashinalarni asosiy afzalligi o'zi kerakli joyga yetib borib, aytgan paytda, aytgan belgilangan muddatda ta'mirlash, tuzatish ishlarini bajarib kelib, asosiy 2 kishi bilan boshqariladi. Birinchisi, demak, mana bu hozirgi turgan xonada kompyuter orqali topshiriq beriladi. Ikkinchi xonamiz bor narigda. U yerda asosiy operator bu vazifani mashinani ishlatish bilan bog'liq jarayonda qatnashadi. Hozirda avstriyalik mutaxassislar tomonidan ushbu yo'l tuzatish mashinasini ishlash tartibi borasida tizimda faoliyat olib borayotgan mutaxassislarga master-klasslar tashkil etilmoqda. Sinov tariqasida jamiyat maydonidagi yo'llarda ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Bu yilgi rejamiz 250 km temir yo'l izlarini kapital ta'mirlash, 170 km temir yo'l izlarini ko'tarma va o'rtacha ta'mir ishlarini va bundan tashqari yuqori tezlikdagi poyezdlar harakatini xavfsizligini ta'minlashdagi joriy ta'mirlashlarni olib bormoqdamiz. Mazkur ikkita texnikamiz tez kunlarda yetib keldi. 8-chi avlod texnika bo'lib bu 3ta harakatlanuvchi bloklardan iborat bo'lib, avtomatlashtirilgan tarzda ishlaydi. Hamda bu mana bu yo'lni ko'tarib tekislayotganda oldidagi qismi o'zini shu yo'lni tekisligini yoki yo'ldagi o'sha geometrik holatini parametrlarini birinchidan o'zi o'rganib olib, avtomatik tarzda kompyuter tahlil qilib turib, quvvatni yo'naltirib turib, maqsadli ishlaydi. Eslatib o'tamiz, bir hafta mobaynida mazkur yangi texnikani ishlash tartibi to'liq o'zlashtirilgandan so'ng yo'llardagi nosozliklarni bartaraf etish ishlari olib borilishi ko'zda tutilgan.